Assalomu alaykum, yana bir bor barchaga azizlar. Hammamizni hozir rosa yig'latdilar bu qiz. Oydin Makka, bilaman juda ham ko'pchilik bunaqa savoblarni qilishni xohlashadi. Yaqinlariga, ota-onalariga, vafot etgan ota-onalarini haqqilariga ehsonlik qilib, Qur'on vaqf qilishni xohlaganlar bo'lsa, oranglarda Oydinga murojaat qilinglar. Juda ham ishonchli, chiroyli holatda duolari bilan sizlarga Qur'on vaqf qilib beradilar. Aynan Makka yu Madinada. Undan tashqari Makkadan, Madinadan nimadirlar kerak bo'lsa, qalblaringlar qanaqadir baribir o'sha yoqqa sog'inib, o'sha yoqni nimadirlariga o'rganib qo'ygan bo'lsa, shu narsalarni ko'rishni yoki mazasini totishni xohlasanglar, qanaqadir yaxshi ko'rib yegan narsalaringlar bo'lsa ham yoki kiyimlar bo'ladimi, atirlar bo'ladimi, hamma narsani yetkazib beradilar, chunki o'zlari o'sha yerda yashashadi.